siydikdan poklanishga buyurilganmiz bu poklanish darajasi qanday bo'lishi kerak bismillah vassalotu vassalam ala bad siydikdan poklanishlik darajasi shu siydik e, badanga tegmaydigan taorat qilib bo'lgandan keyin chiqmaydiganligiga ko'ngil xotirjam bo'ladigan bo'lishi kerak e, lekin bu narsada g'uluv ketib chuqur ketib yuborish kerak emas masalan ba'zi odamlar bor shu bovul e, e, kelib qolishi mumkin deb nimasini bovul keygan joyini shu nima qilaveradi o'sha bilan ishlab o'tiraveradi qancha vaqt bu narsa o'sha kasallanishlikka olib keladi va keyin odamda shunaqangi bir jismoniy bir o'rganish bo'lib qoladiki qancha o'sha joydan agar harakat qilavergan sari kelaveradi bovul kelaveradi yana tozalasa yana kelaveradi tozalasa yana kelaveradi o'rganib qoladi shunga ammo o'shani bir bir ikki holatda to'xtatib nima qilsa o'sha holatga o'rganadi bu o'zini o'zi qiynashga olib keladi keyin ba'zi holatlarda ko'rasiz masalan nechi yoshga kirgan bo'lsa hojatxonadan chiqib shuncha qadam tashlash kerak deb ellikka kirgan odam ellik qadam tashlasin yetmishga kirgan odam yetmish qadam tashlasin bitta qo'li o'sha nima joyida qo'liga kesak bilan o'sha yurib aylanib aylanaveradi bir joylarda aylanib yuraveradi ya'ni shariat bu darajada chuqur ketishlikni buyurmaydi bizga ya'ni muhimi shu bovul to'xtadimi yo'qmi inson ko'ngil xotirjam bo'ladigan darajada to'xtasa bo'ldi lekin to'xtash kerak agar to'xtamasdan aniq bilsangizki o'sha torat qilish asnosida yoki torat qilib bo'lgandan keyin agar bovul chiqib qoldi siydik chiqib qoldi deydigan bo'lsa torat torat bo'lmaydi u siydikni tozalab albatta torat qilish kerak shuning uchun bu narsada ko'p chuqur ham ketish kerak emas va e'tiborsiz bo'lish ham kerak emas e'tiborsiz bo'lsa bu inson siydigidan saqlanmay yurishligi qabr azobini sabablaridan biri rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabiamm bittasi ularni ikkita odam bo'lgan qabrda azoblanyapti bittasi bovlidan tozalanmasdi deganlar demak bovulidan tozalanmaslik bu ham qabr azobiga olib keladi chunki bovuldan tozalanmaslik tohratsizlikka olib keladi tohratsizlik ibodati qabul bo'lmaslik namozi qabul bo'lmaslikka olib keladi albatta inson bunga e'tiborli bo'lishi kerak lekin sharti shuki g'uluv ketib yuborish kerak emas shuni bilish kerak ya'ni g'ulu chuqur ketmaslik kerak la dinikum dinlaringda g'ulu ketmanglar shu ana shunday qilib o'zini o'zi kasal qiladi bir xil odamlar vasvos bo'ladida shu ishi dardi o'sha joyi bilan keyin o'sha hojatxonaga kirsa yarim soat qolib ketadi o'sha toza bovul kelmay qoldi endi chiqmaydigan darajada bo'ldi deb o'shandan keyin ham bir besh o'n minut o'tirib keyin chiqadi shariat yani bu narsaga buyurmaydi bu darajada chuqur ketish kerak emas bou to'xtadi deydigan narsa bo'lsa bo'ldi yana kelib qolishi mumkin degan vahmga e'tibor qilmang ya'ni shu yerda mana shu joyda ajralilgan joyi borda to'xtadi degan tushuncha bor va yana kelib qolishi mumkin degan vahm bor gumon bor o'sha gumonni olmang to'xtadi deganligini aniq bildingizmi bo'ldi shunga ko'ra amal qilavering undan keyin kelib qolsa agar tozalab yana torat qilasiz agar yana kelib qolsa kelib qolishi mumkin degan narsa bilan o'zingizni o'zingiz qo'rqitib aylanib to'xtamang mana shu narsa o'sha vahm insonni ko'p to'xtatib qoladi kelib qolishi mumkin degan qabul bo'lmay qolsa nima bo'ladi hozir masalan bir ibodat qildik qabul bo'lmay qolsa nima bo'ladi jumani o'qidik olloh qabul bo'lmay qolsa nima qiladi olloh qabul qilmasa bo'lmasa ehtiyotan peshinda ham o'qib qo'yaylik peshinda o'qiymiz ehtiyotan endi peshinimiz qabul bo'lmay qolsa nima bo'ladi yana to'rt rakat o'qib qo'yaylik peshinni o'rniga o'taydigan qilib bu vasvas tugamaydiku u qabul bo'lmay qolsa nima bo'ladi unga qanday javob beramiz din bunchalik darajada g'uluv ketishlikni xohlamaydi bizdan shuning uchun bovul chiqdimi to'xtaganligini aniq biling to'xtagandan keyin torat qiling yana kelib qolishi mumkin degan gumonga e'tibor bermang allohu alam